بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله. أما بعد، سفر سياحتımız Xorazm'da bol yaptı hazır. Mana bitti. Xorazm'da Ummon degan choyxonasidamiz baliq uchun keldik. Bular bu sazan ha, sazan bu. Sazan. Xorazmlı do'stlarimiz bilan sazanni ko'ryapmiz. Hop. Bu kilosi qancha? Kilosi nech pul buni kilosi? Yo, buni olib yeyecekmiz ku. Hop, kilosini hallaroq bilganda aytib boramiz. Xullas, juda ajoyib qilib qilingan ekan. Juda katta joy qilingan, o'tiradigan joylarigacha chiroyli qilib tuzatishibdi. Xorazm safaridaman. Buxorodan Xorazmga keldik kecha. Xorazmda bugun do'stlarimiz bilan mana bu o'rtoqlarimiz bor. Azot aga, Rasul aga, Baxtiyor, G'ayrat aga, bular bilan ko'rishib bugun eski vaqtlarimizni eslab yuribmiz. O'zi jonli muloqot uchun ba'zi mavzularni gaplashish rejam bor edi. Ijtimoiy tarmoqlarda ba'zi mavzular yana beyuzlar tomonidan, trollar tomonidan trolling qilinyapti. Ya'ni qo'ldan kelgancha har turli musulmonlarni obro'sizlantirish uchun ahli ilmlarning shaniga har turli gaplarni yopishtirish uchun o'tirib olgan 5-6 ta nomard beyuzlar bor. O'shalar ko'p provokatsiya qilishyapti. Bunga aldanayotganlar ham bor. Shuning uchun ba'zi mavzularida bildirish beray, hamda bir ma'lumot bo'lib qolsin. Trollarning gap-so'zlariga aldanavermasligi uchun bunga o'xshagan ma'lumotlardan xabardor bo'lib qolsak, inshaalloh yaxshi bo'ladi. U qaysi ma'lumot? Hazrati Imom Buxoriy rahimahulloh haqlaridagi ma'lumotlarni chalkashtirishyapti. Ya'ni qanday chalkashtirishyapti? Odatda o'zi bir jinoiy ish bilan yoki o'zini o'zi eplolmasdan yurtidan qochib chiqib ketgan, tashqarida yurgan va bu tashqarida yurgan holatini oqlashlik uchun, jinoyatini berkitish uchun o'zining tashqariga chiqib ketganligi sababiga Imom Buxoriyga o'xshagan zotlarni ba'zi odamlar o'zining mamlakatdan quvganligini dalil qilib keltirishga harakat qiladiganlar bor. Imom Buxoriy rahimahullohni bu xalq haydab quvib solmagan. Imom Buxoriy rahimahullohni bu xalq qadriga yetmagan degan gap u juda e'tiborli gap emas. Imom Buxoriy rahimahullohni shu mamlakatda, shu yurtda yetishib Buxoriydek zot bo'lishligiga xizmat qilgan xalq shu xalq bo'ladi. Shu millat bo'ladi. Buxoriyni Buxoriy qilib yetishtirgan, shu joyda tarbiya qilgan, uni ilm olib, ta'lim olib turib, ma'lum bir muddat tarbiya qilgan xalq shu xalq bo'ladi. Borini chiqarib bergan xalq shu xalq bo'ladi. Otalari yoshliklarda o'tib ketgan, yetim holda katta bo'lgan zotni ilmiy saviyada ham juda katta e'tibor bilan tarbiya qilgan xalq shu xalq bo'ladi. Imom Buxoriy juda ham nodir insonlardan, islom tarixidan tashqari insoniyat tarixida juda nodir qobiliyatli insonlardan bo'lganlar. Ana shu qobiliyatlari 17-18 yoshga borib bormasdan dunyoga, butun dunyoga mashhurlik olib kelgan. Buxoriyni Buxoriy desa, oldilarida hadis ilmi bo'yicha bo'lsin, shariatning ilmlari bo'yicha bo'lsin, o'zini haybati bilan Buxoriy har qanday odamni oldida tanila bilgan. Imom Buxoriy Naysoburga kirganlarida, o'sha ilm olib qaytib kelayotganlarida Naysoburga kirganlar. Nishopur deymiz bugun, Naysobur. O'sha Naysoburga kirgan paytlarida butun xalq oldilariga chiqqan, butun xalq, hech kim qolmagan deydi. Buxoriyni man ko'rayin,
Buxoriyni men duosini olayin degan ma'noda. O'zi Imom Buxoriyning shayxlaridan deb ba'zilar aytadi. Men shu Siyar avlomi Nubaloda shuni ko'rdim. Imom Buxoriyning shayxlaridan, ya'ni Imom Buxoriy ilm olgan zotlardan biri Imom Zuhli degan odam. O'zi Zuhali deb aytiladi. Zuhli le bilan re emas, Zuhri emas, Zuhli degan zot Imom Buxoriyning obro'lari, sharaflarini ko'rib, u kishiga nisbatan biroz e'tiroz bildirganlari to'g'risida ulamolar yozgan ekan. Bu e'tiroz nimadan kelib chiqqan? Imom Buxoriydan xalqul af'ol yoki xalqul Qur'on haqida savol so'rashgan. Imom Buxoriydan Qur'on maxluqmi, maxluq emasmi deb so'raganda Imom Buxoriy lafzlarimiz maxluq, mushaf kitoblar maxluq, Qur'on maxluq emas deb javob bergan. Mana shu gaplariga fitna qilishib, Imom Buxoriy Qur'onni maxluq dedi deb Imom Buxoriyga ta'na qilishgan va Imom Zuhli shogirdlariga aytganlarki, kimda-kim Buxoriy bilan borib so'rashsa, Buxoriydan hadis olsa, men bergan hadislarimga rozi emasman deganlar. Va mana shu bilan Imom Buxoriy birinchi mehnatlariga ro'baro bo'lganlar. Buxoriyning obro'lari, sharaflari islom ummatini ichida birinchi bo'lib tanqid ta'naga uchragan, birinchi bo'lib odamlar ichida obro'sizlantirishlikka uringan urunish Nisoburda bo'lgan. Bu chetda qochib yurib o'zini profilini troll qilib olib, Buxoriyni bu millat qadriga yetmagan degan xalqimizni obro'sizlantirishga urinayotganlar bekorlarni 5000 tasini yebsilar. Kitob o'qinglar, Imom Buxoriyning manoqiblariga qaranglar. Buxoriyga bo'lgan ta'na avvalo o'sha Zuhliyning tanqidi bilan bo'lgan. Ana o'shanda hamma Buxoriyni yakkalab qo'ygan. Imom Buxoriy chekkada qolib ketganlar. Illo bitta Imom Muslim rahimahulloh bitta arabaga butun boshli kitoblarni to'plab solib Imom Zuhliyni uyiga olib borganlarida araba paroba bilan ag'darib yuborganlar. Ana sizdan olgan hadislarim kerak emas deb Buxoriyning yonida turib berganlar. Imom Buxoriyning yonida Imom Buxoriyni himoya qilib turganlardan biri Imom Muslim bo'ladi. Lekin shu joyda yana bir narsa bor. Imom Buxoriyning sahih to'plamlarida Abu Hanifadan rivoyat yo'q degan ta'na bor. Yana bittasi ta'na qiladiganlar Imom Muslimning hadis to'plamlarida Buxoriydan biror dona hadis yo'q. Vaholanki Buxoriy Imom Muslimning ustozlaridan, shayxlaridan. Nima uchun rivoyat olmagan desa, bu muhaddislarning ilmiy istilohiga doir narsa. Buni mana bu yuzini berkitib olgan trollar yoki islomning dushmanlari musulmonlar iymon ilm egalarining orasidagi adovatga urg'u berishadi. Unaqa adovat bo'lmagan. Biroz bir-birlariga nisbatan konkurentsiyaga o'xshagan narsa bo'lgan bo'lishi mumkin. Imom Muslim sanad jihatidan biroz yuqoriroqdan Rasulullohga yaqinroq joydan olaman degan ma'noda hadislarni Buxoriydan rivoyat qilmaganlar deyishadi. Endi Imom Buxoriy bu mehnat, bu ta'nadan keyin ancha odamlar ichida tanqidga uchraydigan, ya'ni bunaqa o'sha davrni ham beyuzlari bo'lgan, xotirga o'xshagan mana bu trollar bor, mana shoshiy moshiylar bor. Mana bu ulug' zotlarning rasmini qo'yib olib, Oltinxon To'ra yoki kim edi bu shu troll profillarini nomini o'ziga qo'yib olib, sog'unuylarning rasmlarini qo'yib olib trolling qilayotganlar bo'lgan o'sha davrda ham. Buxoriyni tanqid qilishib, bu Qur'onni maxluq dedi, bu ma'nosi undoq-mundoq deb tanqid qilishgan. Keyin Buxoriy rahimahulloh Buxoroga qaytib kelganlar. Qaytib kelganlarini Siyar-i a'lom Nubaloda turibdi Buxoriyning manoqiblarida. Kirib Buxoroga kirib kelayotganlari xabari kelgandan keyin butun boshli xalq ko'chaga chiqqan. Yo'llarga Buxoriyning oyoqlari ostiga poyandozlar solishgan. Katta miqdorda pullar, dinorlar, dirhamlar sotishgan. Qand kurslar sotishgan. Buxoriyni kelganiga minglab-minglab qo'ylar, minglab-minglab buqalar, bir qancha narsalar so'yib katta tantana bilan kutib olishgan. Imom Buxoriy kelib Masjidil Kalonda o'tirib dars aytganda 10 ming odam dars tinglagan.
Buxoriyni juda e'tibor qilishgan. İmam Buxoriyga nisbatan juda ham qadr-qimmatlarini o'rniga qo'ygan bu ummat. Bu ummatga tuhmat qilayotgan, xalqimizni obro'sini obro'sizlantirishga urilayotgan, bu xalq odam bo'lmaydi deb harakat qilayotgan odamlar bir ma'noda yo to'g'ri informatsiyadan, to'g'ri xabardan mosuvo bo'lib qolgan, bir ma'noda o'zlari xoin odamlar. Buxoriyni juda katta hurmat qilishgan, ehtirom qilishgan. Domlamiz rahim berdi, domlamiz 8 kilometr payandoz yozgan debdilar. Bu u kishining gaplari emas, asarlarda bor. O'sha falon farsah degan ma'noda kitobda turibdi, Zahabiyning kitoblarida. Imom Zahabiy ilm borasida shariat nuqtai nazaridan rijol ilmlari borasida e'tiborli ulamo hisoblanadilar. Shuning uchun Buxoriy haqlarida aytilayotgan gapni masxara qilib, o'shalarning tegirmoniga suv quymanglar birodarlar. Imom Buxoriyni bu millat juda ham e'tibor, juda ham ehtirom, katta bir hurmat bilan kutib olgan. Kutib olganda ham ajoyib muomala qilishgan. Faqat o'sha Nisobirda bo'lgan Imom Zuhliyning tanqidi orqali tarqagan gap asta-asta kelib Buxoroga yetib kelgan. Imom Buxoriyning 10 minglab shogirdlari Masjidil Kalonda hadis eshitayotganda o'sha davrning amiri uyimga kelib dars bering deganda Buxoriy dars bermayman uyimga borib deganlar. Men ilmni uzoq joylardan olib keldim. Siz ham o'g'lingiz kelsin, o'tirib shu yerda dars olsin degan. Mana shundan fitna bo'lgan. Bu fitnani o'sha ma'lum bir donagina amir olovlantirgan, Buxoriyga nisbatan ancha noto'g'ri muomalalarni qilgan, lekin Imom Buxoriyni o'sha davrda shogirdlari kelib Xartangda, Samarqandni Xartangida qarindoshlarim, akalarim bor ekan, amakalarining o'g'limi shu kishining uyida turganda kelishib shogirdni olib ketaman deganda u kishi yo'q, men holim yaxshi emas deb o'sha yerda vafot topganlar Xartangda. Vaholanki qayoqqa borsalar taxtga o'tkizib qo'yib ummat u kishining hurmatini qilgan. Faqat o'sha amir, o'sha davrning Buxoroni amiri biroz behurmatlik qilgan, lekin keyinchalik o'sha davrning xalifasi o'sha amirni behurmatlik qilganligi uchun Buxoriyga eshakka tez mindirib ko'chada sharmanda qilgan, azil qilgan, ya'ni o'zini ishidan. Bu ishlar o'rganish kerak, tarixni o'qish kerak, o'rganish kerak. Bilmagan narsangizga dushman bo'lavermang. Siz bilmagan narsa kitoblarda bo'lishi mumkin. Bir narsani eshitsangiz masxara qilavermang, u masxarabozlarga o'xshab. Ya'ni bu Abu Fajr deb qo'ygan yoki Al Fajr deb olgan, Abu Faloma, Al Furqon deb nom qo'yib olgan odamlarning hammasi maktabda yaxshi o'qimagan, hayoti yaxshi bo'lmagan, xavorijiylikka, jahannam itlarining fe'liga mahkum bo'lgan odamlar, bularning fikri dunyosiga asir bo'lmasligimiz kerak. Shuni yetkazay dedim. Alloh taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Xorazmga keldik. Buxoroda havo kecha issiq edi. Bugun Xorazmda ham issiq ekan, balatta. G'ozmi, o'rdakmi bu? G'oz. G'ozlar bor ekan. Inshaalloh yana ilmiy suhbatlarimizga munosabatlarimizni aytamiz, davom ettiramiz. Keyin o'sha troll profildagilarga yuzingni ko'rsat desak, aksariyati aytayaptiki, yuzimni ko'rsatsam sotib olasan falon joyga deyapti. Ya'ni bular o'zini tushunchasi, o'zining yetib olgan fikri bilan bu narsani aytayapti. Birinchidan, sallarni sotadigan nimang bor o'zi, misol uchun? Jinoyatchimi sallar? Sallar nimadan qo'rqasan? Bu bir. Ikkinchidan, biz nimani sotaman men? Nima? Sallar nimayni sotaman sallarni? Kimga sotaman? Bu bir. Ikkinchidan, yuzingni och degan gap bu kimnidir sotish uchun aytiladigan gap emas. Islom nuqtai nazaridan shariat ilmlari haqida yoki shar'iy masalalar haqida gapiradigan insonning yuzi ochiq bo'lishligi bu shariat ulamolarining qo'ygan shartlari. Shariat ulamolarining qo'ygan shartlari bu. Shariat ulamolari qo'ygan islom san'atlarida majhul odamning, munkar odamning, kimligi noma'lum odamning hadisi hadis sifatida olinmaydi. Ba'zilar zaif deydi, ba'zilar o'ta zaif deydi. Majhulni quvvatlaydigan odam chiqmasa, u hadis olinmaydi deydi. Shariat istilohi bu. Shariatga amal qilmaydi bular. Bular
beyüzligini oqlashlik uchun shariatga ham tupurib qo'yaveradigan odamlar. Mana hozir Al-Furqon degani o'zicha shu shariatdan gapiryapti. O'zicha tog'ut deyapti, bog'ut deyapti. O'shaning uchun shar'iy nuqtai nazardan gapiradigan odamning yuzi ochiq bo'lsin. Islomdan gapiradigan odamning yuzi ochiq bo'lsin. Bu shariatning maqsadi, talabi. Yo'q, qo'rqaman men. Shunaqangi jinoyatlarim bor, yuzimni ocha olmayman desa shariatdan gapirmasin. Indamasdan yuraversin. Hech kim uni bunaqangi qiyshuq yuziga muhtoj ham emas. Baliqlarni oldim, hali. Bu kishi Doniyor og'a, birodarimiz. Xorazmni oldi yigitlaridan. Oldi yigitlari deganda anaqani aytmoqchiman-da, faqat mayli buni vaqti kelganda gaplashamiz. Xo'p, Xorazmga kelinglar. Yaxshi joy. Ziyorat qilishlik ma'nosida ham baliqlari ham O'zbekistonda eng shirin baliq Xorazmda deb bilaman men. Xorazm baliqlari. Daryoni baliqlari qilib sotishadi, inshaalloh. Kesanglar albatta bundan bir bahramand bo'lib ketinglar. Bu yoqda pishiradigan joy ekan. Assalomu alaykum. Videoga olsak zarar yo'qmi? Videoga olsak. Bu sovuq yoqqa soldingizki, yo'q. Shunaqa bo'ladimi? Qaynoqroq bo'lardi yo'q. Baliqni kilosi nech pul? 50 ming so'm. 50 ming so'm pishgan, ha? 50 ming so'm ekan. Bu yerda laqqa, sazan, piyostr degan baliqlar bor, ha? Piyostr bilan sazan bor. Piyostr bilan sazan bor ekan. Xullas baliqlar bo'yicha Xorazm chempion. Dedim ben bilgilerimden. İnşallah. Vaxt bo'lganda, şarait bo'lganda kelinglar. Subhanak Allahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruk ve netubu ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.